24 tezkor profilaktik tadbir doirasida Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi va davlat xavfsizlik xizmat xodimlari bilan hamkorlikda katta miqdordagi sintetik giyohvandlik vositasi bilan bog'liq noqonuniy holatga chek qo'yildi. Joriy yilning 15-iyul kuni Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati tomonidan Toshkent tumani ichki ishlar boshqarmasi davlat xavfsizlik xizmati hududiy bo'linmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda 2002-yilda tug'ilgan shaxs o'zining Tracker avtomashinasida vazni 1 kg 433 gram bo'lgan mefedron sintetik giyohvandlik vositasini sotish maqsadida saqlab kelayotganligi aniqlanib, daliliy ashyo bilan ushlandi. Aniqlanishicha, 22 yoshli shaxs mazkur sintetik vositani bo'laklarga bo'lib, kontaktsiz manzil orqali sotishni rejalashtirgan. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksi 273-moddasi giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarini o'tkazish maqsadini ko'zlab, qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash va boshqa harakatlar qilish. Shuningdek, ularni qonunga xilof ravishda o'tkazish 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda.